Assalomu alaykum. Men sizlar bilan Davronbek Dilisi. Mana shu akkauntni do'stlar biza 20 kun oldin olgandik. O'zi ichida 90 mingtami, 95 mingtami tangasi bor edi. Biza qo'shimcha tarzda yana 200 mingta tanga yig'dik buni ichiga. Va 8 mingta olmosi yo'q edi. 8 mingta olmos yig'ib berdik. 4 ta legendarniy afsonasini olib berdik. Mana shu joyda to'xtaganni o'zi boshida juda kam edi buni nimasi. Depisi xullas kalom 10 mingga ham yetmagan depi bor edi. Hozir umumiy hisobda to'ldirdik depisini ham mana oxirigacha 250 ming. Hammasini qarochi ideal qilib berdik. 350 ming so'mga mana shu ishni qilib berdik. 200 mingtadan oshiq tanga plus 8 mingta olmos. Ko'rib turganlaringiz, bu akkauntni endi maza qilib o'ynasa bo'ladi. O'zi hamma joyi full. Agar shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga Telegram orqali yozsangiz bo'ladi do'stlar. Telegram kanalimizni hozir ko'rsataman. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Davronbek Dilisi eng tezkor tanga yig'ib berish xizmati. 1-2 kun orada muammo bo'lib qoldi bizada. Binance'imiz ishlamay, O'zbekistonda Binance bloklandi. Buni hamma yaxshi bilsa kerak. Endi hamma bo'lmasa ham shu Binance ishlatadiganlar yaxshi biladi. Shu orada ozroq muammo bo'ldi, lekin hozir hammasi yaxshilandi, Xudoga shukr. Endi mana yana tanga yig'ishni to'xtatmasdan yig'ib davom etamiz do'stlar. Xullas kalom, hozir nimamizni ko'rsataman Telegram kanalida. YouTube kanaliga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana bizani nimamiz do'stlar. Xullas kalom, Telegram kanalimiz mana shu arzon tanga olmos yig'ish. O'zi asosan faqat tanga olmos yig'aman. Mana shunday deb yozsangiz chiqadi. Dilisi chiziqcha, pastkicha tanga, pastkicha olmos deb yozsangiz chiqadi. O'zim mana lechkam Davronbek Dilisi deb yozilgan. YouTube kanalimda ham lechkam bor. Mana bu bizani nimamiz, tariflarimiz, eng arzon tanga olmos yig'ish tariflari 60 ming so'm, 20 ming. Xullas kalom, o'zlaringiz ko'rib murojaat qilaverasizlar. Kunlariga keladigan bo'lsak, birinchi 60 minglik tarifimiz do'stlar. Bundan ham kichkina tarifimiz ham bor, lekin unga ham kun bir xil ketadi, xuddi mana shu 4 kun. Uni ham yig'ib beramiz. 10 mingta tanga ham yig'ib bera olamiz. Agar kimgadir kerak bo'lsa. Xullas kalom, eng birinchi tarifimiz, ya'ni 20 mingta tangaligimiz 4 kunda uzog'i bilan 5 kunda yig'iladi yoki 3 kunda ham yig'ilishi mumkin. 5 kun va 3 kun oralig'ida yig'iladi. 4 kunda deb garant berganmiz, asosan 4 kunda yig'iladi. Keyin ikkinchi tarifimiz 50 mingta tangalik tarifimiz bor. Bu tarifimizda do'stlar biza 7 kunni yig'ib beryapmiz hozir. 7 kun, 8 kun vaqt ketadi. Keyin 3-chi tarifimizga keladigan bo'lsak, ya'ni 200 ming so'mlik 100 mingta tanga, bu tarifimiz greta 14 kun va 15 kun davom etadi. 13 kunlarda ham yig'ilishi mumkin. Keyingi tarifimiz ya'ni 200k bilan 8 mingta olmos. Hozir mana shu akkauntni ko'rsatganim. Bu tarifga kala Xullas kalom 20 kundan oshiq muddat ketadi. Greta 25 kun, 30 kungacha ham bo'lishi mumkin. 25-30 kun atrofida bo'ladi. 20 kunda ham yig'ilib qolishi mumkin. Stadion full bo'lishi kerak bo'lgan tarif faqatgina birinchi tarifimiz, ya'ni 20 mingta tanga yig'ishimiz uchun faqatgina stadion full akkaunt olamiz. Unaqa oddiy akkaunt olmaymiz, full mas akkauntlar. Keyingi 50 mingtaga farqi yo'q. Stadion fullmi, stadion full emasmi, uni olaveramiz. Faqat birinchisiga stadioni full bo'lmasa, yarimi ana shu nimaga ketib qoladi stadionga. 12 mingtami nechtadir ketib qoladi, 8 ming, 5 mingta tanga yig'ilib qoladi. Shuning uchun ham biza buni olmaymiz. Ya'ni stadion full bo'lmasa olmaymiz. Full bo'lmasa ham sal normalroq bo'lishi kerak, bir 40 ta shu atrofida tanga bo'lishi kerak stadionda, bitta o'yinda 40 ta tanga berish kerak. Qolganlari oddiy, farqi yo'q. Stadion fullmi, full emasmi, uni qizig'i yo'q. Qolgan tariflarda yig'ib ketaveramiz. Hammaga omad. Agar tanga olmos kerak bo'lsa, menga murojaat qilaverasiz.
hech qanday muammo bo'lmaydi, unaqa yolg'on yashiq narsa yo'q. Mana ko'ryapsizlar, realniy akkaunt motam bo'lmaydi, keyin akkaunt ban ham bo'lmaydi, hech qanday muammo bo'lmaydi. Bu tanga olmos yig'ayotganda ban, unaqa narsalar bo'lmaydi. Yaqinda bir 50 mingta, 60 mingta olmosop ko'pchilik akkaunti ban bo'lib ketdi-yu, bu unaqa emas. Bu realniy narsa, bu hech qanday o'ynab yig'iladigan narsa. Faqat maxsus dasturlar orqali o'ynab yig'iladi. Bundan mod bo'lmaydi hech qanday. Javob beramiz mod bo'lmasligi. Hammaga xayr, salomat bo'ling, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.